Chap chap. Mana aqlli kelin, ona. Aqlli kelincha ertalab turib supa supurmaydi. Aqlli kelin o'ziga o'xshab pishib uxlaydigan qaynona topadi. Indamay, ozod joy, kechasi bilan bola qaraydi. Yoting, kelin. Yo, supurgi qayda deb so'ramoqchi edim, bir og'iz ayting, supurib qo'yay. Qoch. Sangida ham biron kun voqligroq kelgin uyga. Nima buncha uy olib o'tiribmisan, ko'chada deydigan bo'lsang. Soat nechi bo'ldi? Man aytdim, Ozod. Xolamnikida gaplashib qolib ketdik. Anada dadam aybdor, dadam erkalatib yuborganlar. Qarang, dada xotiningizga tergamaysiz, keyin mana bunaqa yuraveradi bular. O't. Dadasi, bozorga ketyapsizmi? Naqd pul menga bering, men siz bank kartamni ishlating. Nimaga? Aloqa bankning Uzcard Duo kartasidan 200 ming so'mdan ortiq xarid qilsangiz, 15 million so'm yutib olish imkoniyatiga ega bo'lasiz. Ozodjon, bozorga ketyapsanmi? Mani kartamdan olgin. Aloqa bankning Uzcard Duo kartasidan 200 ming so'mdan ortiq xaridni amalga oshirsangiz, 15 million so'm yutib olishingiz mumkin, ha? Ulgurmadingiz-da. Voy, nimaga? Xuddi sizga o'xshaydigan, faqat kichkinaroq varianti tezroq harakat qiladi. Uni kartasini berib, bankiga oling, xo'p? Tuproq bitta joydan olinganda, tuproq bitta joydan olingan.